하네스스, 오늘 오프닝체? 겐큐시마스. 違います. 겐큐시마스. 오늘 bizda 3-chi dars. Hiragana-ni o'qilish qoidalari. Videoni oxirigacha ko'ring. Assalomu alaykum. Bugungi darsimiz Hiragana-ni o'qilish qoidalari hisoblanadi. Nima uchun aynan shu darsni biz juda ham e'tiborliroq bo'lib ko'rishimiz kerak bo'ladi. Sababi hamma Hiragana-ni yodlaydi, shuncha mehnat qiladi, shuncha vaqt ketkazadi-yu, lekin nima uchun natijasi yo'q, ya'ni o'qiy olmayapman deb senseylarga ko'plab savol berishadi. Sababi bitta, ko'pgina senseylarimiz afsuski Hiragana-ni o'qish qoidalarini o'tmaydi, ya'ni ular ko'proq kitobga o'tib ketishga harakat qilishadi, ya'ni kitobni boshlab olishadi. O'quvchi o'sha Hiragana-ni o'qiyotgan vaqtda qayerda qanaqa o'zgarish bo'lishi kerakligini faqatgina qo'pol qilib aytganda to'tiqushga o'xshab yodlab olish kerak bo'ladi. Sensei aytadi, mana shu yerda mana shunaqa o'qiladi, bu yerda bunaqa o'qilishingiz kerak deb aytadi va shuni u shunoq yodlab qolishga harakat qiladi. Lekin bu noto'g'ri narsa. Bu albatta senseylarning xatosi deb o'ylayman. O'quvchilarga to'g'ri ma'lumot berib, to'g'ri yo'nalish berish bu bizning ishimiz hisoblanadi. Keling, o'qilish qoidalarini ko'rib chiqamiz. Hiragana-da o'qilish qoidalari asosiy 5 ta qoidaga rioya qilishimiz kerak bo'ladi. Bu albatta bu ten-ten qoidalari. Ten-ten nima o'zi? Nima bu ten-ten? Va nima uchun mana bu harflarni tepasiga qanaqadir belgilar paydo bo'lib qoldi va bular bilan nima qilish kerak va ular nimaga o'zgaradi? Bilsangiz agar Hiragana-da har bitta nima qator tizimli ravishda taxlab chiqilgan, to'g'rimi? Masalan, k qator oladigan bo'lsak, k qator bor, t qator bor, s qator bor, h qator bor. Faqatgina shu qatorlar bilan ishlaymiz. Hozir boshqa qatorlarga o'tib ketmang. Ya'ni k tovushiga, bizda k tovushiga qaysi tovush yaqinroq deb aytadigan bo'lsak, bu albatta g tovushi yaqinroq hisoblanadi. Ya'ni k g bir xil bor, masalan, Begzod ismini Begzod, Begzod qaysi biri yoziladi? K mi, g mi deb turishadi. T tovushiga albatta d tovushimizga yaqin va bizda formula bo'yicha t dga yaqin. S tovushimizga z tovushi yaqin va h tovushimizga bizda nimagadiram b bilan p deyapti. Mana shu yerda istisno holati bo'ladi. Yapon tili istisnosiz ham bo'lmasa kerak. H tovushini b va p. Nima degani bu? Nimaga bu tovush bunga yaqin deyapsiz? Bu yerda aytilmoqchiki, k qatorini oladigan bo'lsak, o'sha biz biladigan k, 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 k 5 ta harfni biz g ga aylantira olayotganmiz. Qanaqa qilib? Agar biz shu harflarni tepasiga mana bunaqa ikkita tirnoqcha qo'yadigan bo'lsak, ikkita tirnoqcha, buni otini biz ten ten deymiz. Ten ten, ikkita tirnoqcha. K harfi g harfiga aylanar ekan. K harfi g ga aylanar. Q harfi g ga aylanadi. K harfi g. K go. E'tibor bersanglar, men faqatgina boshidagi g, k ni g ga aylantiraman. Ikkinchi tovushga tegmayapman. Ya'ni a, i, u, e, o tovushlari o'zgarmaydi. Keyingi qatorni ko'ramiz. T ni d ga aylantira olar ekanman agar uni tepasiga ten ten qo'ysam. Ta harfi da, chi harfi bizada. Mana shu yerda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Chi harfi bir xil lug'atlarda di deb beriladi, bir xil lug'atlarda esa di deb beriladi. Lekin masalan, keyinchalik kompyuterda ishlaydigan bo'lsangiz, Hiragana-da yozadigan bo'lsak, siz di, ya'ni chi ni tepasi ten tenli hosil qilmoqchi bo'lsangiz, harflarni yig'ilmasi qanaqa bo'ladi? D bilan y, ya'ni d bilan i harfini, i harfini ham boshlash kerak bo'ladi. Di D bossangiz sizga chini tepasiga ten ten bilan chiqarib beradi. Ya'ni biz D desa ham bo'ladi, Z desa ham bo'ladi. Su harfi mana shu yerda su harfiga ehtiyot bo'lamiz. Yoki du yoki zu deb ham berishadi. T harfi bizda o'zgarmaydi, ya'ni T ga D bo'ladi. To do bo'ladi. Faqatgina mana shu o'zi ikkita qator buzadiganimiz bu D hamda du deb eslab qolishimiz kerak bo'ladi. S qatori Z ga aylantiramiz.
za hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi. Mana shuni qizil bilan qilib qo'yganimiz sababi, mana pastda beryapman. Bu o'zi aslida z bo'lish kerak edi, lekin o'zi bu g bo'lar ekan. G minasan. G G. Bitta shu istisno bo'lib qolgan. Su zu, se ze, so zo bo'lar ekan. Xo'p, endi ko'rib chiqamiz. X qatori ikkitaga aylanishi mumkin ekan. Ya'ni ten tenlik qatori ko'rib chiqamiz. Ha harfi ba, hi, bi, fu, bu, he, be, ho, bo aylanar ekan. Oson. Endi boshqa narsa kirib kelyapti bizga. Yana tovushni yaponlar yana ko'paytirmoqchi. Ya'ni hiraganadagi berilgan o'sha tovushlar yetarli emas deb aytmoqchi. Video darsi o'tdimda. Zo'r bo'ldi. Keyingi tovushlarni ko'rib chiqamiz. Bizada ha harfi ni tepasiga agar biza maruni qo'yadigan bo'lsak, ya'ni dumaloqchani qo'yadigan bo'lsak, bizada o'zgarar ekan. Hiraganada tovushlarni yanada ko'paytirish maqsadida mana shu maru ham o'ylab topilgan. Ya'ni yapon tili uchun hiraganadagi harf va tovushlar yetarli emas bo'lganligi uchun ham bizda mana shunday belgilar o'ylab topilgan ekan. Ha, pa, hi, pi, fu, pu, he, pe, ho, po. Ko'rayotgan bo'lsanglar, x tovushi, ya'ni p ga o'zgarar ekan, faqat uni belgisi boshqacha. Maru desa, bilasan, maru. Maru degani o'zi dumaloqcha degani. Maru, dumaloqcha. Xo'p, buni ko'rib chiqdik. Ya'ni bu formulani biz eslab qolishimiz kerak va daftarimizni umuman yo'qolmaydigan joyiga, ya'ni ichiga qatkadram yozib qo'ydim emas, bilan muqovasiga yozib qo'yishga harakat qilinglar shunaqa narsalarni. Tezgina ochib muqovani shunaqa qarab olasizlar, nima harf nimaga o'zgaryapti. Xo'p, keyingisini ko'rib chiqamiz. Bilasan. Endi qoidalarga o'tamiz. Qoidalarga o'tadigan bo'lsak, bizda hop, ekranni sal pastroq olib qo'yamiz. Ikkita bir xil unlilar yonma-yon kelsa cho'zib o'qiladi. Bu birinchi qoidamiz. Nima degani ekan bu? Nimaga ikkita unlilar yonma-yon kelsa cho'zib o'qiladi? Hop, unlilarni bilamiz. A, i, u, e, o, ya, yu, yo. Ya'ni bizda tilimizda talaffuz qilinayotganda tovush to'siqqa uchramasdan chiqqan tovushlar bu unlilar hisoblanadi. Hop, keling ko'ramiz, qanaqa ekan bu, nimaga cho'zib o'qilar ekan. Ikkita a harfi kelsa hiraganada uni a deb o'qish mumkin emas. Mana ko'rib turganingizdek, biz bu yerda a ni ketidan to'lqincha qilib qo'yganmiz. Mana to'lqin ko'rayotgan bo'lsanglar, a deb o'qish kerak ekan. A, i kelsa i, u, e, o. Ko'rasam, ikkita bir xil unli kelyapti. Endi shunaqa bo'lib qolishi mumkinki, ikkita bir xil unli tovushlar kelishi mumkin. Harflar emas, tovushlar. Ya'ni bu nima degani? Mana bu o'zi k harfi, ichida asi o'tiribdi. A, k. Yana orqasidan bitta a kelyapti. K a deb alohida o'qish mumkin emas. Buni o k a san emas. O k san. Ya'ni o'sha K'ni A'sini cho'zishingiz kerak. O'kasan. Mana bu yerda ham qaranglar. Ni, i, o'nisan. Cho'zamiz. Yu, u deb alohida o'qimayman. Yu, u, gata emas. Yu, gata. Yu, gata. O, ne, e, o'nesan. Endi bu yerda ikkita qoida kelyapti. Ikkita unlilar ketma-ket kelib qolgan. Buni o'qish mumkin emas. O o ki i deb o'qish mumkin emas. O ki deb o'qishimiz kerak. Yana bu yerda cho'zilishlar ketyapti. O ki sababi ikkita o kelyapti. Yana ki ni o'zini isi bor, orqasidan yana i kelyapti. Shuning uchun ham o ki. Keling, mana bu so'zlarni o'qib ko'rishga harakat qilamiz. Birinchi harfimiz ma. Ikki orqasidan a kelyapti. Yana ma, yana a kelyapti. Xo'p, qanaqa o'qiladi bizada? To'g'ri, minasan. Ma, ma deb o'qiymiz. Ya'ni ma, ma deb o'qish mumkin emas. Ma, ma.
Xo'p, ketdik. Yana mana bu o'zi shi harfi edi. Biz tirnoqcha tentak qo'ydik. Bu jiga aylandi. Ji, ji, in orqasidan i kelyapti. O ji san. To'ppa to'g'ri. Xo'p, f keyingisi t, keyin u kelyapti. Xo'p, mana bu o'qiladi minasan. Su, to'ppa to'g'ri. Mana bu oson bo'lsa kerak. Ko, o, ri. Biz o'qishimiz kerak buni. Cho'zib. Kori. Kori deb o'qishimiz kerak ekan. Xo'p, bu birinchi qoidamiz. Ya'ni daftaringizga yozib qo'yishingiz mumkin. Ikkita uli bir yonma-yon kelsa, uni alohida o'qish mumkin emas. Ya'ni ularni cho'zishimiz kerak ekan. Keyingi qoidaga o'tamiz. Keyingi qoidamiz juda oson. Ya'ni ikkinchi qoidada umuman olganda i tovushi yoki i harfi ullilardan keyin kelsa ye bo'lib eshitiladi. Faqatgina edan keyin emas, ullilardan keyin kelsa ye bo'lib eshitiladi. Keling ko'rib chiqamiz misollarni. Hop. E i go. Nima uchun go? Chunki tentani bor. E i go deb o'qish mumkin emas. Buni biz ego, ego, ingliz tili ego deb o'qib yoramiz. Chunki mana bu yerda i yega aylanib ketadi. Sa i go deb o'qish mumkin emas. Saigo, saigo. Ko'rasizlar, ulli sani asi deb hisoblanadi. Sani asi ulli bo'lgani uchun keyin i kelyapti, saigo bo'ladi. Keyingi so'zimiz bizga tanish. Sensei. Sensei. Men o'zim qiynab sensei deb aytganim yo'q. Sensei, sensei. Seito deb qiynamayman o'zimni. Seito, seito. Mana bu so'zni o'zingiz o'qib ko'rishga harakat qilinglar. Ma i ni chi. Mainichi. Ko'rasizmi? Mainichi ye bo'lib eshitilyapti. Ikkinchi qoidamizni umumlashtiradigan bo'lsak, agarda i harfi so'zni o'rtasida, oxirida, ullidan keyin kelsa, bizda bu harf ye bo'lib aytilishi kerak, lekin yozilishida i bo'ladi, minasan. Hay. Keyingi qoidamizga o'tamiz. Keyingi qoidamiz bu 3-chi qoidamiz hisoblanadi. Ko'pchilik studentlarimiz shu qoidada fan berib qo'yishadi, sababi testlarda, ko'pchilik diktantlarda mana shu bizni sevimli u harfimiz tushib qoladigan odati bor. Va mana shu u harfi tushsa butunlay bitta so'z noto'g'ri hisoblanadi, bilasan. Shunga hayron bo'lmanglar. Xo'p, u tovushi so'zni o'rtasida va oxirida kelsa, ullikni cho'zish uchun xizmat qiladi. Eng oson qoida shu. O'rtasida va oxirida kelsa, so'zni o'sha ullikni, so'zdagi ullikni cho'zib beradi. Bu nima degani? Minasan. Sa yo u na ra. Men buni o'qishim mumkin emas. Ya'ni mana bu ullikni men cho'zib beraman. Sa yo na ra. Sa yo na ra. Do u mo deyishim mumkin emas. Do ni o'sini cho'zaman. Do mo arigato. Men buni o'qolmayman ku masalan. Do u mo arigato u. Yo'q, mumkin emas. Yuki. Bu so'zni o'zingiz o'qib ko'rishga harakat qilinglar. Ko, u, fu, in. To'g'rimi? Ya'ni to'pi to'g'ri minasan. Kofun. Kofun. Xo'p, keyingi so'zni bo'lsa kerak. U, o, yo, yu. Ko'rasizlarmi? Unini cho'zib beryapti. Lekin so'zni boshida kelsa, u harf sifatida aytilaveradi. O'zi u bo'ladi. Faqatgina o'rtasida, oxirida kelsa va oldida biror bir unli kelsa, uni cho'zib berasizlar. Shu qoida ekan 3-chi qoidamiz. Xo'p, 4-chi qoidamiz nima ekan? 4-chi qoidamiz bizda kichkintoy t harfi. Xo'p, bunga har xil bizga studentlarimiz ko'plab nom berishgan. Kichkina tsu,
nima bu kichkina tsu? Hop, kichkina tsu bizda studentlarimizda boltacha ham deyishadi, ikkilantiradi, portlatadi ham deyishadi, har xil nomlari bor. Menga portlatadi degan so'z ko'proq yoqadi, chunki o'shandagina studentlarimizga yaxshi yaxshi yetib boradi shu narsa. Hop, bizda katta tsu bor, to'g'rimi? Ta chi tsu te to degan tsu. U kichkina bo'lib kelishi mumkin ekan va nima xizmat ko'rsatar ekan kichkina bo'lsa. Uni vazifasi undoshni, ya'ni ko'ni k'sini oldiga turib olgan, mana ko'rasizlarmi? Undoshni oldiga tushib oladida ikkilantiradi undosh. Mana bizda ham o'zbek tilida so'zlar bor. Masalan, marra, karra, ikkita undosh keladi. Xuddi shunaqa yapon tilida ham. Qaranglar, qanaqa yapon tili o'zbek tiliga o'xshash. Ikkita undosh kelish holati bor fonetikada. Xo'p, ga, ko, ga, ko. Nima uchun men buni ga, ko, ya'ni k'ni oldidan bitta to'xtab, mana portlatib chiqaraman. Chunki mana bu ko'ni oldidan o'sha tsu kelayotgani uchun men portlatib chiqaraman. Ga, ko, ga, ko. Lekin tasavvur qilamiz, bizda tsusi yo'q, kichkina tsusi yo'q. Ga, ko, ga, ko, ga, ko. Sakki. Ko'rasizmi, mana momentda mana k'ni men bitta yutaman, sakki, ya'ni portlatib chiqaraman. Sakki bilan sakini farqi bor. Ma'nosida ham farqi bor. Zashi, zashi, bitta yutasizlar, chiqarasizlar. Zashi, zashi. Kitto, kitto, kitto. İkincisi qaraydı. Kito, yumşoq. Motto, motto, motto. Endi mana bu so'zni qaraymiz. Qancha qoidasi o'tiribdi ichida? Xo'p. Teng-teng qoidasi o'tiribdi. Ma'ruf qoidasi o'tiribdi va ikkilantirish qoidasi o'tiribdi. Uchta qoida bitta so'zda. Xo'p, eslaymiz. Teng-teng qo'ydik. X qatorga teng-teng qo'ysak, bu X B ga aylanadi. Ya'ni bu o'zi X harfi, значит, bo'ladi bu B. Fuga maru qo'ysam bu p ga aylanadi, pu bo'ladi, bu pu. Hop, ketib qo'shamiz. B p b p b p b p ikkinchisi qaraydi, yumshoq b p. Hop, umumlashtiramiz qoidasini. Daftarimizga yozib olamiz 4-chi qoida, kichkina tsu qoidasi. Ya'ni chisai tsu. Chisai degani kichkina. Chisai tsu qoidasi. Undoshlarni ikkilantiradi. Ulilarni emas, bilasan. Ulilarni ikkilantirish mumkin emas. Ulilarni faqat biz cho'zamiz. Masalan, hoki cho'zamiz. Undoshlarni portlatamiz. Beppu, motto, kitto, sassi, sakki deb portlatamiz. Ya'ni bu tsu ulilarni oldidan kelmaydi. Undoshlarni oldidan keladi. Shuni eslab qolishga harakat qilgan bo'lsam. Hay. Yapon o'qituvchilarimiz, agar siz o'rtada tsuni qoldirib ketsangiz, mana qanday deydi. Chisai tsu, chisai tsu deydi. Chisai tsuni qo'y, chisai tsuni qo'y deydi. Hay, 5-chi qoidamizga o'tamiz, bilasan. 5-chi qoidamiz oson desam bo'ladi, qiyin desam bo'ladi. Bir xil bo'lmasa tushunmaydi bu qoidani nima uchun bunaqaligini, lekin men tushuntirib berishga harakat qilaman sizlarga. Eng oson yo'li. Biz bilamiz, ya, yu, yo harflarimiz bor. Bu ullilar hisoblanadi. Ya'ni yana bir marta aytib o'taman. Ullilar bu tovushlar tilimizda va umuman ohangda tilimiz hech qayerga tegmagan holatda, to'siq uchramagan holatda bizda ravon chiqadi. Ya, yu, yo. Tilimiz joyida turibdi. Shular kichkina bo'lib kelar ekan. Kichkina bo'lib keladi. Bu nima degani? Juda ham qiziq. Xo'p. Kichkina bo'lib keladi va yana tovush ko'paytiradi. Ya'ni yaponlarga yangi tovushlarni olib keladi. Agarda men katta ki harfidan keyin katta yani qo'ysam, men buni oddiy kiya deb o'qiyman. Kiya. Agarda men katta kini biqiniga kichkina yachani qo'yib qo'ysam, ya'ni biqiniga qilish kerak narsam kichkina qilib, shunda mana bu ya i tovushini yutib yuborish xususiyatiga ega. I tovushini yutib yuboradi,
kya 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 kurslari man kiya bilan kyani farqi bor. Lekin ko'plar shuni ayta olmaydi. Nima uchun? Ular harakat qilishadi, lekin ki eshitilib qoladi. Kiya kiya deb qo'yadi. Yo'q. Sizlar mana qilasizlar, qarang. K ni aytib turasizlar. K dan keyin a ni aytasizlar. Kya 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 xuddi k dan keyin yumshoq a chiqayotganga o'xshaydi. Kya kya kya. Xo'p, keyingisini qaranglar. Ri katta yo, riyo. Lekin kichkina qilsam ryo, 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 ryo. Ini yutamiz. I eshitilmasin. Ryo, ryo, ryo. Xo'p, keyingisini qaraymiz. Hi harfi va kichik katta yu. Kiyu. Kiyu. Oddiygina hiyu. Endi kichkinalashtiramiz. Hiyu emasda endi isini xayolan olib tashlanglar. Hi, h harfi qolyapti. Sizlarda h harfida yu. Hu, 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 hu. Hiyu bo'lib qolmasin. Hu, hu. Endi mantiq qoida o'tiribdi bitta. Esingizda bo'lsa tenten. Shi harfiga tenten qo'ydim. Qo'ydi istisno sifatida g. G ga qo'ydim kichkina ya. O'zi sazi ya kelyapti. G ya emasdi. Nima bo'ladi? Ja, ja, ja. Mi harfiga kichkina yo qo'ydim. Nima bo'ladi? Miga yo qo'ydim. Xayolan i ni olib tashlayman. M qolib ketyapti. Undosh qolib ketyapti. Undosh qolib ketadi. Chunki kichkina harflar ya yu yo'lar i ni yutib yuboryapti, yeb yuboryapti. Myo, myo, myo. Xo'p. G harfiga kichkina yu ni qo'shdim. Nima bo'ladi menasam? To'g'ri. J, j. Xo'p. Tenten qoidasiga qaytamiz yana. H qatorga tenten qo'ysam b ga aylanardi. Unda bu hi harfi bizda b bo'ladi. Shunda biu, biu, biu. Xo'p. G, g ga yo qo'shaman. Jo, ki ga tenten qo'ydim, yani qo'shaman. Bo'ladi minasan. Ki g ga aylanadi va g harfi bo'ladi va ga. Ko'rib turgan bo'lsangiz, bu qoidalar bir-bir bilan aralashib keladi. Ya'ni tenten qoidasi, kichkina harflar qoidasi. Shuning uchun tentendan boshlanadi. Tentenni yaxshi bilib olish kerak. Ya'ni qaysi qator qaysinga o'zgaradi. Haligi aytgan narsa bekorga emas. Muqovaga yozib olinglar. Minasan. Har doim nima esdan chiqarib qo'yadigan bo'lsanglar, daftarni muqovasiga yozib olishga o'zingizni odat qilib qo'yinglar o'zingizga. Sababi, agar daftar qatkadiram yozsanglar, buni qo'llab topish juda ko'p vaqt oladi va bu asabga tegadigan narsa hisoblanadi. Shuning uchun muqovani shuni ochaman. Qaysi harf qaysinga o'zgaryapti? Uni bilib olaman va tentenni qo'yib, bemalol qolgan qoidalar bilan kombinatsiya qila olishim mumkin. Xo'p, 5-qoidani asosiy fikri nimada? U faqatgina e'tibor bergan bo'lsanglar, i qatori yaxshi ko'radi. Ya'ni hiragananing 2-qatori i. Kimiri shi bi bordi-ku i qator, 2-qator. 5-tadan oladigan bo'lsak, ka ki ku ke ko, sa shi su se so bo'ladigan bo'lsa, 2-qatori oladi. O'sha yerga faqatgina biqiniga qo'shib keladi. Ya'ni boshqa qatorlarga qo'shish mumkin emas. Masalan, ru bilan tugaganlarga, re bilan tugaganlarga, e bilan tugaganlar. Masalan, a se ke me re yoki bo'lmasam, su ru, mu harflari, mo harflari boshqa любой qatorga qo'shish mumkin emas. Bu kichkina i harflar faqatgina i qatori yaxshi ko'radi. Kichkina ya yu harflar i qatori yaxshi ko'radi va ularni yeb qo'yadi desagan bo'ladi. Xo'p, minasan. Bu 5-ta qoidani siz juda ham yaxshi o'zlashtirib olishingiz kerak. Sababi bu qoidalarni o'zlashtirmasangiz, kitobga o'tishdan foyda yo'q. Kitobdagi so'zlarni o'qa olmaysiz baribir. Ming buni to'tqush kabi bir yodlab olsangiz ham, har bitta so'zda qanaqa holatda keladi deb yodlab olsangiz ham, lekin qoidani oxirgacha tushunib anglab yetmasangiz, shunaqa so'zda keladiki, mana shu qoidani bilish kerak bo'ladi. Ya'ni nuanslari deydi-ku, bir istisno holatlari. Shuning uchun erinmasdan shu qoidani 5-tasini yodlab olinglar va kitobda o'qiyotganingizda, bitta so'zni ko'rganingizda bu yerda nechta qoida o'tiribdi? Ten-ten qoidasi,
yoki maru qoidasi, kichkina harflar qoidasimi yoki chisaytsu qoidasimi, o'shanga qarab analiz qila olasizlar. Aynan. Qoidalarni yaxshilab o'zlashtirasizlar degan umiddaman. Minasan, sayonara. Videomiz yoqdi degan umiddaman. Bizga obuna bo'ling va like bosishni unutmang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ey, nima qilasiz bu yerda? Boring chetroqda o'ynang.